Ana bu görünüp durganlar konditsioner. Mashina yurganda avtobus juda salqingina shamol keladi. Ana bu yerda mana kuzatuv kamerasi bor. Kuzatib turiladi avtobus ichiga kim nima qilib ketyapti. Ana bu yerda monitori bor. Ana bu yerda issiq suv, sovuq suv kulleri bor. I tualeti ham bor. I oldayda ham mana monitori bor. Xo'p, aziz vatandoshlar, ko'pchilik aytadiki, o'zingni ko'rsatma. Ben bizimde kursatamam. İsmim Cahongir. Şu avtobüs sistemasında işleyim. Xo'p. Bundan keladigan aka-ukalar, opa-singillar. Agar ki yetib kelish olma, yetib kelishga ustarız. Mana biz karta raqam aytib qo'yamiz. Karta raqamga agar pul taylab bersalariz, biz biletlarimizni olib taxlab qo'yamiz.